Kunlar sovigani sayin xonadonlarni isitish muammosi kun tartibining asosiy masalasiga aylanadi tabiiyki. Albatta, tabiiy gaz yetib borgan yoki qishki zaxirasi bor odam uchun sovuq ham pisand bo'lmasligi mumkin. Biroq olis tog'larda yashayotgan, qo'l ichida kun ko'rayotganlar uchun oddiygina uyni isitish ham muammoga aylanishi bor gap. Shu boisdan kuz-qish mavsumi davomida fuqarolar ortiqcha muammolarga duch kelmasligi uchun aholini ko'mir bilan ta'minlash ishlariga katta e'tibor qaratiladi. Shahrisabz tumani geografik joylashuvidan tog'li hududlar sirasiga kiradi. Bu yerda qish boshqa hududlarga nisbatan ertaroq eshik qoqadi. Bu degani odamlar kuz boshlanishi bilan qishning taraddudiga tushadi. Bu borada albatta shahar tuman hokimlari tomonidan ko'rilayotgan chora-tadbirlar, ya'ni birinchi navbatda ijtimoiy soha obyektlarining ko'mir bilan ta'minlanishi, uyma-uy yurib ko'makka muhtoj oilalar ahvoli o'rganilishi va ularga yordam berilishi fuqarolarning ko'nglidagi xavotirlariga chek qo'ymoqda deyish mumkin. Shahrisabz tumani, kitob tumanlari bo'yicha kuz-qish oylarida aholini va ijtimoiy sohalarni qishdan betalafot chiqarish maqsadida ularga yetkazib beriladigan ko'mir ijtimoiy soha bo'yicha 9754 tonna ko'mir zaxirasi ijtimoiy sohaga 100% yetkazib berildi. Keladigan mana peshma-pesh keladigan ko'mirlarimiz tog'li hududlarni ta'minlayapmiz. Shahrisabz tumanining Chorshanbi qo'rg'onida yashovchi Barchi Nazarova uchun bu yilgi qishda uyni isitish asosiy muammo bo'lib turgandi. Bundan 7 yil avval hovlidagi yong'oq daraxtini kesib tayyorlagan o'tin zaxirasi ham tugagan. O'tin sotib olay desa, oila daromadi kunlik xarajatlardan ortmaydi. Oilaning ko'mir so'rab qilgan murojaati esa tuman hokimligi tomonidan o'rganilib, qanoatlantirildi. Ko'chib kelganimdan beri uyim yonib tengga bordi, o'shani kesib o'tin qildim. Hozirgacha ishlatyapman. Mana 7 yildan beri o'sha o'tinni yoqaman. Ko'mir o'tin olishga ma'nom yo'q. Ayni paytga qadar Shahrisabz ko'mir omboridan Shahrisabz shahri va tuman aholisiga 5000 tonnadan ortiq ko'mir yetkazib berilgan bo'lsa, aholining kam ta'minlangan qatlamiga ko'mir bepul tarqatilishi ham yo'lga qo'yildi. Bir nafar nog'ron farzandim bor, 7 yoshga, bir nafar qizim bor, 4 yoshga. Shu ko'mir masalasi bo'yicha so'radim-da. Hozir tusharayotgan pechka yoqamiz, o'rnatganimiz ham yo'q. Hozirgini ota-onam bilan yashayman. Ijtimoiy yordam ko'lamidan qat'iy nazar aholining turmush tarzi yaxshilanishiga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Zero hali qishning sovuq kunlari oldinda. Bugun ko'rsatilayotgan beg'araz yordamlar esa nafaqat xonadonlarni, balki ko'ngillarni ham iliqlashishiga sabab bo'layapti desak, ayni muddaodir.